vatanni sevish haqida qasida. Judo bo'lganida vatandan ko'zlar, maskanga uns bo'lmas, na uni so'zlar. Tan bezovta qayg'udadir, ko'zda yosh, na uyqu bor, na mudroq berar bardosh. Dam yo'q, dil urushdan to'xtar go'yo. Shubham bor men hayotman yoki ro'yo. Qani suyganlarim koshki bilsalar, borganimda ul yerda yo'q bo'lsalar. Umidim bor, judo bo'lmam hech bir on. Aziz ruhim tanamda bo'lgan zamon. Xayriddin Zirikli. Vatan haqida. Ulfat tutamiz yod narsalarni goh, ba'zida sevilur xunuklar, eyvoh. Suyulur havo, suvi noxush yerlar, chunki uni ulug'lar vatan derlar. Arab she'riyatidan. Tabiblar ta'birida vatan tushunchasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam vatan tuprog'i va unda yashovchi odamlar o'rtasida o'zaro bog'liqlik borligini aytganlar. Oisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ruqyalarida turbatu ardina va riqatu ba'dina yushfa saqimuna bi izni robbina ni o'qir edilar, dedilar. Imom Buxoriy rivoyati. Duoning tarjimasi. Yerimizning tuprog'i, ba'zimizning tupugi, Robbimizning izni ila kasalimizga shifo ber. Navaviy rahmatullohi alayh hadisning sharhida bunday deydi. O'z tupugini ko'rsatkich barmog'iga tekkizadi. So'ng uni tuproqqa bosadi. Barmoqqa yopishgan narsani og'riyotgan joy yoki jarohatga surkaydi. Surkash asnosida mazkur duoni o'qiydi. Qurtubiy rahmatullohi alayh qo'lni yerga qo'yishga kelsak, unda xosiyat yoki odatiy sabablarni keltirish bilan qudrat asarini berkitish hikmati bordir, deydi. Vatan tuprog'ining o'ziga xos xislatlari mavjud. Buning tagiga yetishdan aqllar ojiz qoladi. Bu haqda ulug' olim, mashhur mufassir Bayzoviy rahmatullohi alayh bunday deydi. Ko'pgina tibbiy bahslarda vatan tuprog'ining mijozni saqlash va zararni daf qilishda ta'siri borligiga guvoh bo'lganman. Musafir safaridan oldin o'zi bilan vatani suvdan olishi, agar buning imkoni bo'lmasa, tuprog'idan olib ketmog'i lozim. Turli suvlardagi zararlardan saqlanish uchun undan biroz qo'shadi. Buqrot aytadi: "Har bir kasal o'z yerining giyohlari bilan davolanadi." Jolinus aytadi: "Kasal odam yeridan kelgan mayin shabada sababli orom oladi. Bemor vatan tuprog'i va loyi bilan surunkali tuzalmas kasalliklardan shifo topadi." Ayollar ta'birida vatan tushunchasi. Ibrohim Harbiy va G'aribul Hadis kitobida quyidagi hikoyani aytadi. Abdulloh ibn Muhammad ibn Hishomayni Mahzumi bir kishidan rivoyat qiladi. Odamlar Makkadan Shomga safarga otlandilar. Yo'lda ularga bir qasr ko'rindi. Bir-birlariga qarab, taxminan bir mil yursak, qasr hovlisida biroz mizg'ib olamiz, deyishdi. Ana o'sha holatda turgan edilar, birdan qasr eshigi ochilib, chanqagan ohu misol bir ayol chiqib, eshikni qo'li bilan surdi. "Qaysi qabiladansiz?" dedi ayol. "Turli yerdanmiz," dedik biz. "Orangizda Makkadan biror kishi bormi?" "Bor." Shunda u she'r ayta boshladi. "Ey, bizlardan manzil so'ragan kishi, yaqin manzilimizdir uqhuvona. Sof hayotni bulg'ar ig'vogar ishi xabarin bermaydi bundan zamona. Yurtda dardli bo'lsa biror kas, unga bu ranchda sherikmiz bas. Bu qasr men uchun vatanligi haq. Makka
محکم وطن قرضدار من بر حق اوندن کین بر چقور نفس آلب خوشدن گتد شنده قصردن بر بوکچه یان کمپر چقب اونین یزوگه سو سیبد کمپر سالر هر کن نیچه مرتب بو حالت گه اولماق یخش بو حیاتتن قسم راب گه دید های آنه خان بو آیاننین تاریخ خنده بو مکهلیک بر کشنین چورسی یده اونو ساتکندن بیر مکهگه اشتیاخ بلند تلپند وطننه ایسلیده dedi kampir. Sahro odamlari ta'birida vatan tushunchasi. Abu Usmon Amr ibn Bahr Johiz rahmatullohi alayh Al-Haninu ilal Awtan risolasida aytadi. Arabiylar, ya'ni to'pori insonlarni qaqrab yotgan qishloqlariga, faqirona hayot kechiradigan yerlariga, yurtining qattiq toshlariga hamda xavfli shamol esadigan iqlimi sog'liqqa zarar joylariga oshiqqaniga guvoh bo'lasiz. Arabiy ayol aytdi. Ahlingdan boshqa yerda bo'lsang, xorlikdan nasibang borligini unutma. Bir arabiyga sahroda issiq kuchayib, har bir narsaning soyasi o'ziga tushganda nima qilasiz deb so'rashdi. Arabiy: "U paytda sahroda yurib peshonamdan marvarid kabi terlar oqsa, hassani sanchib, unga kiyimimni ilaman. O'sha kiyimimning soyasida, har tomondan shabada esib, go'yo Kisroning ayvonida o'tirgandek o'tiraman", deb javob berdi. Bir arabiyga, "Baxt nima?" deya savol berishdi. U, "Kifoya qilgudek rizq bilan vatanda yashash va do'stlar bilan o'tirish", deya javob berdi. Unda, "Xorlik, baxtsizlik nima?" deya so'rashdi undan. U yana, "Shaharlarda ko'chib yurish va vatandan uzoqda yashash", deya javob berdi.